Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizni mehr bilan tomosha qilayotgan do'stlarimiz, onaxonlarimiz, opa singillarimiz, dugonalarimiz, xonadonni sarishtalari, bizni mehr bilan tomosha qilayotgan har bir ko'rsatuvimizga mehr berayotgan aziz xonadonning farishtalari, otalar, aka, ukalar, mard zabardast o'g'lonlar, boringlarga shukr. Mana biz bugün yaxshi niyat bilan yig'ilishib dugonalar yana mehr bering ko'rsatuvini davom ettiryapmiz. Mana nazarimda mana ko'p joylarda, viloyatlarda, tumanlarda bo'ldik. Tadbirlar bilan, o'zimni konsertlarim bilan juda ko'p insonlar bilan, tomoshabinlar bilan uchrashdim. Ha, to'g'risini aytsam, mehr bering ko'rsatuvimiz allaqachon tomoshabinlarimizni, muxlislarimizni yuragidan joy olibdi. Chunki o'sha paytda qanday savollar bor, nimalar demoqchisizlar, qanaqa ko'rsatuvlar bo'lsin, qanday kino seriallar olinsin deb albatta so'raganimda, ular o'z fikrlarini aytishadi. Shuning bilan bir qatorda shu mehr bering ko'rsatuviga haqiqatdan ham mehr berishayotgandan xursand bo'ldim. Demak, biz to'g'ri yo'ldan ketyapmiz. Chunki har bitta qilayotgan ishimiz unumli bo'lish kerak, foydali bo'lish kerak. Har bitta oilani saqlab qolish kerak. Har kimga yaxshilik urug'ini sochish kerak. Mana shunday mehr bering ko'rsatuvi yana bugun sizning xonadoningizda. Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Bugungi bo'layotgan mavzularimizni ko'rsatamiz. Biz esa sizlar bilan shularni hammasini muhokama qilamiz. Albatta bizni niyatimiz tilagi yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Har bir xonadonda tinchlik, xotirjamlik, fayz, baraka bo'lsin. Har bittamizdan bir-birimizga bu dunyoda mehr berib, mehr olib yashaylik. Hozirgi lavhamizni tomosha qilamiz. Marhamat, birgalikda. Mana choylaringizni tayyor qilib qo'ydim. Yotibsizmi? Juda baxtlisizda. O'g'illaringiz ishlaydi, kelinlaringiz ishlaydi. Bitta men bechara peshanangiz yarqiraganda men bechara sizga qarab o'tiraman uyda. Yeganingiz oldingizda, yemaganingiz ketingizda. Qaynonam ham o'lib, sizni menga tashab ketdi-da. Voy. Ha. Nima bo'ldi? Nimaga unaqa qaraysiz? Olayib qaramang dedi menga. Men yaxshi qarayotman sizga. Hiçcham nolamasiz ham bo'ladi. Kasalmassiz, soppa-sog'siz siz. Yo. Kasalmisiz? Etvitingiz og'rib turibdimi? Ha, dada. Og'riyapman. Ha, artslik qilmang, artslik qilmang. Soppa-sog'man deng. Yedingiz, ichdingiz hozir. Ikki kosa ovqat yedingiz. Qaynoq-qoyna choy ichdingiz, novat choy qilib berdim o'zim. Asalladan choyla qilib berdim. Nolamang. Yaxshisiz, ko'rinishingiz ham yaxshi. Kechagidan bugun juda ham yaxshisiz. Ha, unaqa. Noshukurlik bilan qaraysiz menga? Ha? Nima? Yomon qaradimmi? Aytganingizni qilmadimmi? Xudoga shukr deng. Menda kelin sizni xizmatingizni qilyapti. Ana, o'sinim ertalab ketadi, kechqurun keladi. O'g'illaringiz ishga ketadi. Birontasiga kerak emassiz. Mani boshimga bitgan balosiz. Xudoyim, yeganingiz yegan. Qachon qarasa, faqat yotasiz, yeysiz. Bo'pti. Uxlang, uxlashga harakat qiling. Jimgina uxlang, xo'pmi? Ovozingiz chiqmasin. Mana shu yerda aylanib yuraman. Mana hozir lavhani tomosha qildik. Bir narsani aytib o'tishim kerak, muxlislarimizga ham. Bizni tomga haqlimiz. Marhamat, boshladik. Besh qo'l baravar bo'lmagandek, mana ikkita ovsinni qilayotgan xarakterlarni ko'ryapmiz hozir. Mana biri oydekkina, farishtalikkina ovsin. Ikkinchisi qopaman deb turibdi. Endi buni tegida nima bor? Buni tegida zotini tarbiyasi bor. Ota-onani tarbiyasi qanaqa berilgan bo'lsa shunaqa. O'ylamaydiki bu ovsin. Ertaga men ham qariyman. Men ham xolim shu odamga o'xshagan bo'ladi. Har qatta aytganingizdek, yana qicholi kampirlar
çal etelleki, senden aldım ben keti. Sen kogin kemperim. Sen müşk yokşap hammaya kısırıp getiresen. Bize anette artıkça dahmaza bulup oturamız gelirlege. Yende bitti, yine bitten mesele var ki, oğulla deyem. Oğulla iç geri. Ey, bu mana otam. Mana hürmet kıladigen bu sen, şu otam miyem hürmet kılasan. Mana aligi uyumdigileniyem hürmet kılasan. Dip etiş kere. Ertege bize hem çoğalı kemper bulamızı, şu ahvalge bize hem çıkmaz ilgimiz uçun. Dip şunlar sani etiş kere. Rahmat, devam ettiramız. Bana şu, aynısı adalarımızga, maşı, kariyelerge cüda kıyında. Erkek kişi koygandan ken cüda yem kıyın. Ayol kişi koşuninke çıkadı, bir pele çayını damla biçadı. Erkek kişi hatta ki kuhneye çıkıp uzun çay damla biçikem hıcala tortadı da kelin aldı da. Kelini kuluge karamdı endi. Bir kasa okat verar mıken, yarım kasa okat verar mıken. Dedi hatta ki bir pele çayını yem muhtaç bu oturadı. Manam fikrizge qo'shilaman. Insoniyat borki hamma qariydi. Hayot bu mirangdan iborat. Mana bugun qaynotada kuzatilayotgan bu kunlar ertaga xuddi mana shu ikkinchi kelinni boshiga tushishi mumkin. O'shaning uchun Alloh qo'rqib yashash kerak, Allohdan qo'rqib yashash kerak baribir. Chunki kimni nima kutayotganini, qanaqa mukofot kutayotganini hayotda hech kim bilmaydi. Bahbir bu insan baxtli insan ekanlar deyman. Bu insonga qari inson mana iloyim umrlar uzoq bo'lsin. Bu bo'lgan voqea ko'rsatilyapti. Bahbir baxtli inson ekanlar deyman. Bitta kelinga qarab qolgan joylar yo'q ekan. Allohga shukr ikkita kelin ekan. Men shunisiga hozir bularga ilohim Alloh shifo bersin. Bahbir baxtli inson ekanlar deb ko'z bilan qaradim. Marhamat, davom ettiramiz. Endi bir chiroyli ko'rsatibsizlar bu anaqani. Bu hayotda bor narsa. Juda ko'p oilalarda bu narsa bor. Ko'pincha men kuzataman ovsinlarning ichida mana shunaqa narsalar bor. San qilding, man qilding, san kelmading, man bormadim, mana shunaqa narsa bor. Onalardan iltimos qilardim men. Onalar qizlarini uzatayotganda har taraflama tarbiya berib, sabrni o'rgatib hamma narsaga ko'nishni o'rgatib, uzatishni xohlayman. Qizlarni yosh uzatib bo'lmaydi. Chunki qizlar hali hech narsani bilmaydi. Qizlar oq ko'ynak kiyi, o'zimga qari, kelin bo'lay degan orzu bilan turmushga chiqadi. Lekin toju tarozi bor bu hayotda. Buni bir xil olib ketish hammani qo'lidan kelmaydi. Mana birinchi kelinni o'zini qarang, qanaqa bir ipaydi. Necha marta so'rayapti, ovqatingizni yedingizmi, choyingizni ichdingizmi, даже asal choy iching, novat choy iching deyapti. Ikkinchi kelinni qarang, uni teskarisi. Shunaqa ahmoq kelinlarga insof bersin. Ertaga o'ylasin, o'zini hayotida shu narsa bo'lishiga hech kim kafolat bera olmaydi. Lekin bo'ladi albatta. Shu fikrlaringizga qo'shilgan holda yana aytmoqchimanki, qiz bolani turmushga berishdan oldin onalarimizni o'zi mehr bilan tarbiyalangan bo'lishi kerak oilada. O'sha onalarimiz, buvilarimiz bizga bergan tarbiyada mehr albatta singdirilgan bo'lsagina, biz o'z farzandlarimizga ham ana shu mehr ko'rsatib bilishlik qanaqa bo'lishligini biz ham ularga ko'rsatamiz. Ikki xil oilada farzandlar tarbiya topib, bitta oilaga kelin bo'lib tushgandan keyin albatta ularni o'zaro farqlarini ko'rish boshlanadi qaynona, qaynota, aka-ukalar, yor birodarlar orasida. Lekin ikkita oilada tarbiya topgan qizlarni ikki xil tarbiyasini mana shu sahna ko'rinishlarida biz ko'rishimiz mumkin. Agarda farzand oilada o'zi mehr ko'rib tarbiya topmagan bo'lsa, o'zgalarga ham mehr bera olmaydi menimcha. Agarda to'liq farzandlar to'liq oilada mehr ko'rsa va boshqalardan ham albatta o'sha mehrni kutib yashasa, bu odam o'zgalarga ham bir xillikda mehr bera oladi deb o'ylayman. Bizni O'zbekistonimizni kelinlariga, kuyovlariga, qariyalariga juda ko'p dunyo insonlari havas qiladi. Bilasizlarmi? Chunki biz chet ellarda ham ko'p yuramizda.
Hatta ki bana özümü ikide üçte devletke taklif kılışkende sizlerdeki şu otalar sözü akılın közü, bana şuna kengi kursatular var. Bizi cüdeyim yakış kurup kuramız, kasetelerini alıp kuramız, bize havas kılamız. Sizlerde kariyelerge bulgen itibar cüdeyim kette, kaynana, kaynatanı hürmatını cahaya koyasılar. Keliler cüde yakış hizmet kıladı, oğullar cüdeyim mihir akıbetli. Uşalardan eşitken ben, bizi bir pasta qariyalar uyga topshirishadi. Bizi kelinlarimiz, kuyovlarimiz yoki o'g'illarimiz biz bilan qariganda yashagisi kelmaydi. Lekin sizlarda shu narsa haligacha mana mehr oqibat degan narsa bor deb juda ko'pchilik bizga qo'ng'iroq qilishadi, bizni taklif qilishadi. Aynan mana shunaqangi bir tadbirlar bilan bizni taklif qilishadi. Shuning uchun men juda ham xursandman. Haqiqatan ham bizi millatimiz, bizi davlatimizda mana shunday ota-onasiga, qaynana qaynatasiga mehr beradigan o'g'illar, qizlar, quda andalar, kelinlar juda ko'p. Endi yana o'sha gap, hali guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Mana shunday bitta yarimta mana shunaqangi ovsinlar, kelin, mana shunaqangi bir mehrsiz o'g'illar bo'ladi. Mana hozir katta kelinni qarang, qanday haqiqatan mehr bilan, shirin so'zlari bilan qaynatani ko'nglini oldi. Ikkinchi ovsin uyda o'tirar ekan bir pasta kirib qarang. Ovsinni ham yomonlab ketdi, o'g'illarni ham yomonlab ketdi. Xudoni o'zi asrasin, shunaqa kelindan asrasin. Saydapa, bu yerda shunaqa bitta narsani siyohi kelyaptiki, bu kelinimizni erini hurmat qilmaydi. To'ppa to'g'ri, to'ppa to'g'ri. Erini hurmat qilmagan, uni ota-onasini ham hurmat qilmaydi. Men tushuncham shunaqa. Endi o'g'illarni yomonladi. Balkim o'g'illari mehrlidir, lekin ishga borgandan keyin bunaqa qilgan muomalasini ular ko'rmaydi-ku. Qaynata bir og'iz ham gapira olmadi. Eshik quloq eshitadi-ku, baribir. Bu bir kun bu kasallik suyagidan o'tib ketgandan keyin o'g'lini chaqirib gapirib qo'yishdan qo'rqadi-ku. Qo'rqadi, qo'rqani bilinib turibdi qaynatani. Qo'rqib yashayapti. Bir og'iz keliniga gapira olmadi. Gapirib ko'rsin-chi, mashinada talab tashlaydi. U kelinchi, bu ikkinchi kelinchi eridan ham qo'rqmaydi. Yo'q, yurishidan. Yo'q, yo'q. Eridan ham qo'rqmaydi. Xudodan ham qo'rqmaydi. Ertaga o'ziga qaytishini ham o'ylamayapti. Gulchahon opa er xotinidan qo'rqsa kerak. Endi mayli, g'ibat bo'lmasin-u. Insof bersin shunaqa yomon kelinlarga. Mayli, endi hammamizga ham pir badavlat bo'lib yashash nasib qilsin. Xalqimizga. Hammasi sog' bo'lsin qariyalarimiz. Endi yana ikkinchi lavhani tomosha qilamiz, keyin uni ham muhokama qilamiz. Marhamat. Dada? Ha, qizim. Peshinga nima yegis kelyapti? Osh yegim kelyapti. Oshmi? Yaxshi, yaxshi. Osh yesiz yaxshida. Kuch quvvat bo'ladi. Dada, ovsinimga aytaman, peshinda osh qilib beradi, xo'p? Yo, o'zing qara menga, o'zing qilib ber oshni. Dam olish kuni o'zim qilib beraman, bilasiz, maktabda darslarim bor. Darsimga borib kelay, dada. Yo, ketma qizim. O'zing menga qaragan. Ketma, ish. Ha, ovsinim yaxshi qarayapti-yu, dada. Yo, u meni uradi. Uradi? Ha. Voy, u yomon. U yomon. Voy, nima uradi? O'zing qara meni. Voy, ovsinjon ey. Ha, dadajon, nima bo'ldi? Nima kamchiligingiz bor? Bugun nima vaqt qilib bering? Tushmadim. Voy, ovsinjon. Ovsinim meni uradi deydi. Yo'q. Hamma gaplariga ishonmang. Ketma, qizim, ketma. Dadajon, men bir o'zim qolsam boshqacha gapirasiz-ku. Ovsinim oldi, meni xijolat qilmang. Voy, ovsin. Uradi deyapti-ya. Ha, yo'q. Nima deyotganlarini bilmaylar, insultdan kelgan. Ovsin. Voy, men bilan qolsalar shunaqa kulib gaplashib o'tiradilar, hazil huzul qiladilar men bilan. Dada, bo'pti, men borib bo'lmasa otpiskaga ruxsat so'rab olib kelaman. Yo'q, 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 yo'q. O'zim qarayman, maylimi? Ovsin. Tez kelaman, ruxsat so'rab kelaman. O'zim qarayman. O'z hisobimdan ta'tilga chiqib ruxsat so'rab kelaman, xo'p? Tez kelasanmi? Bo'pti, tez kelaman, tez kelaman. Ovsinjon,
Nima deganingiz? Siz menga ishonmayapsizmi o'zsin? Voy o'zim o'rgilaysiz. Men juda ham yaxshi qarayapman. Yo, bilaman. Ishlarini qilaman. Oyoqlarini yuvaman, vanna chikala qilaman. Boshlariga to'plarni yuvib, har kuni yuvib dazmollab ketaman. Ha, endi nima deyotganlarini o'zlar bilmayapti-da. Ishonaman. Bo'lib qolgan. Bo'pti. Abitda oshiyman deyapti. Oshqa bering. So'rdi. Oshqa men darsimga borib kelay bugun. 3 soat darsim bor. Kelaman. Yo'q, ishga chiqmang. Bemalol ishga boraveraman. Voy o'rgilaysizdan o'zim borman. İnnemegen sarı uzizden ketesiz ha? Bana nasıl yomar lazım olsunum ki? Ha? Aşmış. Aşı erkelle. Aşı günce taşıyın kapma. Kulisi kursat hemen indi. Bana indi ben sizi koymayayım ben. Uzizden koruyun indi bir ağa. Bana yomar lagen. Bana hazır devamını kurduk. Kaynatege yine bir sabır takat talep kalemiz. Olsunlar bana bir mihriban. İkincisi zahar yine, tillerden zahar tamıp durdu. Şimdi bana şu levhanı yine muhakeme kılamız. Hudağını uzun şunaki kilinden asrasın, asrasın, kursatmasın. Merhamet devam ettiremiz. Fikirler, mülahazalar, merhamet. Karendi, şunaki çırağıyla oyuna verdiğiyle bu sahnanı. Hudda, anu nima dedi, hayatta kurgen de buldu de. Lekin bunaqa oilalar ko'p, shunaqa kelinlar ko'p. Faqatgina bir og'iz shu kelinga insob bersin deb qolamiz. Ertaga bu kelinga ham xuddi shu kun keladi. Xuddi shunaqa yotib qolganda tepasida shunaqa sayriydigan odamlar paydo bo'ladi. Shuning uchun kelinlarga insob bersin. Ilohim imon bersin. Allohni azgina qo'rqitsin, Xudodan qo'rqitsin. Hamma qariydi. Hech kim shunday qolib ketmaydi. Devam ettiremiz. Cuhan Epe hazır maşa sahnede bu hayatı iyiliğini bilgenim gibi mümkün bu sekeri cem tasarlanıp gittim. Yok. Çin dilden yordam kıyım geldi şu insange. Maşa karı insan, yaş uluğ insange yordam kıyım geldi. Bitti yolu var. Kamera oruna çıkardı. Anu kelinin hakiki başarısını o çıkardı ortada. Topa doğru. Topa doğru. Devam ettiremiz. Topa doğru. Lekin bunaqa kelinga insob berish kerak, bunaqa qaynatalarga sabr toqat berish kerak. Endi nima qilishadi? Qayerga borishadi? Kuchligi yetmaydi, u bu narsa qiladi deysa, qayerga borishadi? Endi nimaga o'g'limga yetdi desa, o'g'liga urush boshlanadi, boshqa boshlanadi. Shuning uchun jimgina o'tira qoli, qarilik nimasini surib, deb bechoralar indamay o'tirishibdi mana. Qarilik gashtini ham surisha olmayapti bular. Albatta har bitta insonga qarilik gashtini surish nasib etsin. Men bir voqeaga guvoh bo'lganman-da. Qaynata endi qaynana o'lib ketgan. Qaynata kasal, juda ham ahvoli og'ir. O'sha paytda uylantirib qo'yinglar. O'sha qaraydigan shunaqa ayollar bor. Turmushga chiqadi-yu, faqatgina uni boyligi uchun, bir merosi uchun emas, savob uchun. Shunaqa yolg'iz ayollar ham bor deganimda, o'sha o'g'il qizlari, ayniqsa qizlari yo'q deb turib olishganda, ha, qarshilik bildirishgan. Nima ekan, agar u dodasiga tegsa yoki qaynataga turmushga chiqsa, mol dunyo unga qoladi. Ularning fikrida bu inson bir qolgan umrini chiroyli yashasin, yaxshi yashasin deish emas, mol dunyoda o'zlari ham qaramaydi. Uylantirib qo'yiladsa, unga ham ko'nmaydi. Men aytdim, "Yo'q, unaqa qilmanglar" dedim. Xudodan qo'rqinglar, uylantirib qo'yinglar. Axob ketsa merosini azginasi ketar, qolgani hammasini sizlarga qilib berdi-ku bu otalar" deganman. "Yo'q, har holda keyin bilsam uylantirib qo'yishibdi. U bitta bolasi bilan beva ayol ekanda, bilasizmi, o'sha mani nazarimda 5 yilgacha shu cholga oq yuvib oqtaradi. Ana ko'rdingizmi? Balkim shunaqa voqealar bo'lganda bolalar ham to'g'ri xulosa chiqara olish kerak deb o'ylayman. Davom ettiramiz. Endi kelinlarga ham shu qaynatani uyi yaxshi-da, o'zlari yomon. Uyi yaxshi, uyda yashash yaxshi, uyga egalik qilish yaxshi-da. Shu ovqat bergan ovqatdan qizg'anadimi? Ovqat, choy kimlardan qolmaydi? Bir pele choy bersa, ovqat bersa, boshqa ishi yo'q ekan. Hayron qolasan. Bu yerda o'g'illarda ham ish ko'p-da. O'g'illar xotinni shunaqa ushlash kerak. O'sha uyi qonun qoidasi bor. Menikida, sizningida hammaning o'zini qonun qoidasi bor. O'sha qonun qoidaga rioya qiladigan qilish kerak kelinlarni. Shu birinchi kundan
qaynanadan tashqari o'g'illar ham xotinga qatti o'tirib, mana sharoitim mashnaqa, munaqa, munaqa. Mana otam, otamni har bitta soatni sekundiga javob berasan. Men har doim spros qilaman sendan, deyish kerak. Xotinni ushlaydigan erkak bo'ladi. Erkak qo'yib yuborsa, xotin ham quturaveradi. Men shunaqa kelinlarni yaqinda eshitib qoldim. Abu ko'rib turibmiz, abu. Turgan bitgani tulkiku. Qarangda. Uni eri ham ishonmaydi bu insonga. Asl basharasi 5ta maskasi bor insonlar bor. Izlamachi. Hattoki o'zini kosada ovqat qo'yib turib, ikkinchi ovsin kelganda shunaqa tusga kirdi, boshqa maskani kelganda to'rsitib, hozir yana ishonib ketib qoldim-da. Ko'rib, ko'zim bilan ko'rib turgan bo'lsam ham, men yana ishonib ketib qoldim o'zim ham. Siz ham gapiring, fikr gapiring. Siz ham hayotda ko'p narsani ko'rgansiz, bilasiz. Alhamdulillah, Allohga shukr. Biz ham qaynana qaynata bilan 25 yil birga yashaganmiz. Lekin bizani tushgan oilamda qaynatamlarni etganlari etgan, deganlari degan. Shu tarbiya bilan kelinlar ham tarbiyalanganda, bu yerda qaynata bo'shroq bo'lsa kerak, ko'nglar bo'shroq, lekin kelinni tarbiyasi uydan boshlangan. Qachonki ayol kishi o'zini onasini otasiga qilayotgan muomalasini ko'rib, uni hurmatlarini ko'rsagina qiz shu bilan tarbiyalanib boradi. Borgan xonadonida ham shu tarbiyani davom ettiradi. Balkim yaxshi o'sinidan yaxshilikni o'rganish mumkin edi, lekin bu kelin, mana yomon kelin o'zlari uyda yaxshi tarbiya olmaganlar. Balkim ularni onalari shunaqa tarbiya bergandirlar. Shunaqa nima deydi, negativni oila bo'lishi mumkin-da. To'g'ri. Men hozir nima deya olaman? Yoshlarimizga insof bersin. Qariyalarimizga iymon bersin. Endi sog' bo'lsinlar, ularga ham faqat yaxshilik tilayman. Albatta, sizlar ham davom ettiring. Idish tovog'ini yumaydigan kelinlar bor ekanda, yaqinda bir gap eshitib qoldim. Bittasi dugonam uyiga borsa, ota-onasi shunaqa yotoqlik bo'lib qolishgan ekanda. Bir kuni ilgari bergan kosalari turibdi dedi. Bir kuni ilgari turib, yeb ichgan kosani hattoki olib chiqib, qizi bor, kelini bor, o'zi kelin, uni kelini bor, bittasi olib chiqib yuvib qo'ymagan hali kosani. Yig'lab, qayerga borish kerak endi? Qayerga boring? Qayerga nima, kimga nima de? Hattoki oldidagi kosani olib chiqib yuvib qo'ymagan. Qotib yotibdi kosa. Şu xosiyat ham rollarini talqin ettilar, o'sha ayolni, o'sha kelinni rolini talqin ettilar, maromiga yetkizib. Ilohim shu ayoldagi ayollar jamiyatimizda, xalqimiz orasida mana shunaqa ayollarning safi kengayib bo'lsin. Ko'paysin, ko'paysin. Biz yaqinda bir syomkada bo'ldik-da, bir xonadonda. 3-chi marta bo'lishim o'sha xonadonda syomkada. Iqror, taqdir, hayotda hamma narsa bo'lish kerak degan ko'rsatuvlar olinadi. Ikki qavatli xonadon. Hamma yog'i orasida tozada, qaynana, bitta o'g'il, bitta kelin. Lekin bu kelinni chaqqonligiga, bu kelinni mehr oqibatiga endi qaynata yo'q. Qaynanasini mana shundoq ushlab, ikkita farzandi bor. Eriga bo'lgan turmush o'rtog'iga bo'lgan munosabatlarini, muomalasini ko'rib, farzandlariga orastaligi, chaqqonligi, yana siyomichli guruhga endi qarindosh urug'lar bo'lsa oborishadi. Bizlarga ham shunaqangi mehr oqibat bilan choylar qo'yib, ovqatlar qilib, yelib yugurib, ikki qavatli uyini har bitta joyiga ana e'tibor bilan kirib chiqdimda, hammasi orasta, toza. Endi muomalasi, hamma narsaga ulgurishga qoyil qoldim. Mana shunaqa kelinlar ham bor ekan-ku. Bunaqa kelinlarimiz ko'p, Xudoga shukr. Mana shu kelinga kecha ham ana syomka bo'lganda aytdim, baraka toping dedim. Men 3 marta bo'ldim xonadoningizda, har doim sizni kuzatdim, juda xursand bo'ldim. Qaynanasiga ham baxtli qaynana ekansiz dedim. U ish qilaman, yordam beraman desam, yo'q oyijon, siz o'tiring, o'tiring ana namozingizni o'qing, kitobingizni o'qing, ana navaralaringizga qarab o'tiring. O'zim qilaman deb hamma ishga ulguryapti. Demak, mehr bersa, o'shanga haligi yurakdan shu narsani xohlasa, inson hamma narsaga kuch ham topadi, sabr ham topadi, shukr ham qiladi. Xohish bo'lish kerak, xohish bo'lish kerak. Mana shunaqa kelinlarimiz ko'paysin ilohim. Hamisha qaynana, qaynatani duosini oladigan kelinlar ko'paysin. Ertaga o'zi ham qaynata va qaynana bo'lishadi.
hiç kaysi qari insonlarni qariganda ayolsiz qoldirmasin, ayolsiz qoldirmasin. Ilohim qariganda qarilar bekor gapirishmas ekan, kampirga orqamda qolgan deb bekor gapirishmas ekan-da. Mana ko'rib turibsizlar. Bari bir har bitta qarigan chog'da chol bo'lgandan keyin bari shunga mehribonchilik qiladigan aylanib kelib ko'z ochib ko'rgan o'sha kampir bo'ladi. Mana hozir muhokama qildik, o'z fikrlarimizni aytdik. Mana nazarimda tomoshabinlarimiz ham befarq qolishmadi. Hozir endi esa yana 3-chi lavhani tomosha qilamiz. Hammasi bo'lgan voqea. Marhamat. İzlemagan sarı, uz yüzden gittim ha? Hayır yutsun çor. Mani yomonlab ovsinimga. Maqsadingiz uni chiqarish, janjal chiqarish mi? Kamro yesiz, kamro toiletga qatdiyman. Man gashuk tavtoch. Charchadim. Hey, qiyamart. Hey, voy ovsin. Nima qilaq qo'y? Noto'g'ri tushundingiz ovsin. Nimani noto'g'ri tushundim? Man. Ha? Dadam uryapti meni desa men ishonmagan ekanman. Voy, yaxshi ham ertaroq kelmabman. Yo'q, man chang qoqayotirdim. Chang qoqayotirdim. Olsun can. Çayını getirdim bana. Bana çaylarını kokutma. Karay. Oldu, oldu. Hakiki başarını kurdum. Hakiki başarını kurdum. Olsun can. Ben yaşlı karayım ben. Hal iris kesin. Boşanı gepleşemiz. Düşündüğüm. Bana yerim gelme gelme alıyorsun. Yaşlı karadım. Uçurun yavaz. Yemeği yedirsem ki. Uçurun yavaz. Uçurun yavaz. İrtege siz hem katta bularsınız. İrtege karıysınız. İrtege yatıp kasıydım. Bu oladı ha. Siz diyem kelleriniz şuna kalıp uğradı. Bu kaytar dünya değildi. Boptum ha. O izge karak yapmayın. Yok kaçık. Siz bana doğru düşündüyüz. Ben uyganım yok. Yürüyün. Yürüyün. Aşkanada gelmesemez. Çenglerini aldım koktum. Geçişin dedim. Aldım geçişin. Mana birgalikda yana lavhani davomini tomosha qildik. Demak, haqiqatdan ham hali gapir uqqanga, jonni jonga berganga deyishganidek, ming gapirsa ham ovsini shunchalik unga bir yaxshi nasihatlar, maslahatlarni bersa ham baribir ovsini ketgandan keyin, o'g'illari ketgandan keyin bu kelinni qaynatasiga qilgan munosabatini hattoki qo'l ko'tarib urganini ham ko'rdik. Haqiqatan ham bu ovsin bilmadim. Hali bekitgan sari istimang oshkora bo'ladi deyishadi. Mana oshkora bo'ldi, o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Endi mana shuni birgalikda yana muhokama qilib fikrlarimizni aytaylik. Ko'nglim xotirjam bo'ldi, Saydapa. Kamera qo'yishga hojat qolmadi. Baribir Alloh chevardi, qarang. O'z ko'zi bilan ko'rdi ovsin, qo'lga tushib turibdi-da. To'ppa to'g'ri. Xursand bo'ldim shu tomonlarni ko'rib. Telefonga olmaganlari yomon bo'ldi. Baribir u ayol chiqib ketadi yana bu situatsiyadan. Ovsinim yolg'on gapirdi, men tuhmatdoshini bu ovsinga otishi ham mumkin-da. Shuni men ham o'yladim. Bu 5 ta maskali insonga o'xshab turibdi. Unaqa ayolda ham situatsiyadan chiqib ketsa kerak deb turibman. Situatsiyadan chiqadi 100%. Mayli, har qanaqa holatda ham bu kadrlarni ko'rgan tomoshabinlarimiz o'ziga to'g'ri xulosa chiqarishini. Mana shunday kelinlar agar oramizda bor bo'lsa, ertangi kuni albatta xuddi shu cholning, shu qariyaning kuniga kelib qolmasligi uchun o'zida qanaqadir dars bo'lishini biz ko'rib fikr bildirishimiz mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham farzandlarimiz mehrli, oqibatli bo'lib tarbiya olsin. Oilada mehr, muhabbat bilan agar bir-birimizni do'st onda sevib, hurmat qilib yashasak, ana u oilada tarbiya topgan farzandlarimiz ham bizdan-da ziyoda mehrli, oqibatli bo'lib yetishadi deb umid qilaman. Mehr ko'rmagan ayolmi yoki nimadan uni kami bor? Hayronsan, alamini choldan olyapti. Yo, eri bilan aloqasi yaxshi emasmi u ayoli? Tushunarsiz. Endi ko'rsatuvdan ko'ynus xotirjam bo'lib ketadi. Chunki ochildi bu narsa. Endi bu yoqda erkaklar bor, 2 ta o'g'il bor. O'g'il hal qiladi, xudo xolasa. Shunaqa umidda qolamiz. Faqat iltimos qilamizki, bunaqa kelinlar bo'lmasin. Ertaga o'zini qarishini o'ylasin. Ilohim hamma o'ziga insob bersin. Ko'rsatuvga juda ham katta rahmat, juda ham yaxshi narsani ko'taribsizlar. Xalq maza qilib sevib sizlarni ko'ryapti. Juda ham yengillik ko'rsatuv, juda ham yoqyapti. Qari va yosh baravar ko'radigan ko'rsatuv bo'lyapti. Oilaviy juda ham yaxshi.
xalqchil masalalar ko'tarilyapti deb o'tdi. Bar bir bizani o'zbegimmi xonadonida xalqimizga mana mana shu dolzarb mavzu bo'lib qoladi har doim. Chunki bar bir o'zbekmizda. Mana mana niyatim, tilagim o'zim ham qaynanaman. Mana 42 yildan buyon turmush qurib kelyapman Jumadlar Ametov bilan. Jumadlar Ametov ham ozgina mazalari yo'q bo'lib Alzheimer kasalligiga duchor bo'ldilar. Men ham ko'rib bilib turibman. Bizni ham masalan kasalga qarash oson emas. Lekin Xudodan qo'rqish kerak. Haqiqatan ham har bitta narsani o'ylash kerak. Men rahmat mana o'g'illarimga, kelinlarimga, jumadlarning qarindosh urug'lariga hammalari bir mehr berishyapti, mehr ko'rsatishyapti. Mana hozir 70% ga tuzaldilar. Xudoga shukr. Men aytaman, Alloh o'zing dardini berdingmi, shifosini ham o'zing bergin. Haligi kasalga qaragan kasal bo'ladi deyshadi, xuddi shunaqa. O'sha kasal boqqanlarga ham men Alloh kuch quvvat tilab qolaman. Men yana bitta narsani mana hozir aytdingiz, nimaga balkim erida, turmush o'rtog'ida ayb bo'lsa kerak deb aytdingiz-ku. Balkim yo'q, o'g'illari mehrli, oqibatlidir, hammasi yaxshidir. Chunki mana ovsini ham ko'rib turibsiz, qanaqa birinchisi mehr beryapti. Ikkinchisi faqat mani nazarimda shu telefondan bo'shamasa kerak, o'zini yaxshi ko'rsa kerak, salonlarga borish yaxshi ko'rsa kerak, mehr bera olmayapti-da. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchi Man haqiqatan ham mana ba'zi bir qaynana qaynatalar men Telegramlarda ham o'qib turibman, YouTube'larda ham. Bilasizmi, mana bir gap chiqibdi-yu, qaynana qaynataga men xizmat qilmayman, men faqat turmush o'rtog'imga xizmat qilaman degan narsa, ha, o'sha narsa noto'g'ri deb bilaman men ham. Bu noto'g'ri. Mayli, balkim kimdir shuni adashib aytgan bo'lishi mumkin. U menga qorong'u, lekin bir narsani bilaylikki, bu dunyo mana shu har bittasi o'tkinchi dunyo, o'tar 5 kunlik dunyo. Shuning uchun 5 kunlik dunyoda bir-birimizga mehr oqibat bo'laylik, andishali bo'laylik, bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Bizni mana shu O'zbekistonimizga, millatimizga hamma havas qilyaptimi? Havas qilsin. Bizni urf-odatlarimizga, kelinlarimiz, kuyov, qaynana, qaynata bunaqa yaxshi, mukammal oilalar juda ko'p. Qolgan mana shu 5-6 ta shunaqa nuqsonli oilalardan ham iltimos qilamiz. Imkoni boricha mehr oqibat o'rtamizdan ko'tarilmasin. Mana men yana takror aytaman, tadbirlarga borganimda juda ko'p xatlar yozib berishdi. Juda ko'p o'zlarini bo'lgan voqealarini aytib berishdi. Biz buni albatta asta-sekin ketma-ket mana shu mehr bering ko'rsatuvda davom ettiramiz, ko'rsatamiz. Bizni niyatimiz faqatgina yaxshilik qilish, yaxshilik urug'ini sochish, hech qachon hech bir oilaga hech qanaqangi yomonlik bo'lmasin. Faqatgina yaxshilik bo'lsin. Ko'rganlik husningni zoru mubtalo bo'ldim sanyo. Ne balolik kun edi kim oshno bo'ldim sanyo. Har necha dedim ki kun kundin uzay sendin ko'ngil, vaqki kun kundin battarak mubtalo bo'ldim sanyo. Bir-birimizga oshno bo'lib, mubtalo bo'lib, dalda bo'lib yashaylik. Hozir esa hol mukofotining sovrindori hammamizga ma'qul bo'lib kelayotgan Lobarxon Umarovaga navbatni beramiz. Marhamat. Kelin qaynona yomon bo'lsa ko'zlarin yoshlar kelin qaynona yomon bo'lsa ko'zlarin yoshlar kelin oylar o'tar yil o'tar kelin birdam o'tolma oylar o'tar yil o'tar kelin birdam o'tolmas qaynonasin qabriga yo kun keladi chidolmas qaynonasin qabriga yo kun keladi chidolmas
bulsun parvona, kaynana can kaynana, kelin bulsun parvona. Gersiz kalıysan gize yetti alam bayrağı. Gersiz kalıysan gize yetti alam bayrağı. Otishlar boshlanar gap sotishlar boshlanar gap otishlar boshlanar gap sotishlar o'rtada sarson kiyov tonggacha ters yotishlar o'rtada sarson kiyov tonggacha ters yotishlar kelin ham bir onaning jondan chiqqan shoshmasi kelin ham bir onaning jondan chiqqan shoshmasi o'ng ko'z bilan qaraysiz yomon emas hammasi o'ng ko'z bilan qaraysiz yomon emas hammasi yomon emas hammasi qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona gapsiz qolsangiz yetti olam bayrog'i gapsiz qolsangiz yetti olam bayrog'i Kelinchak jilmayib ko'ring jinda hay kelinchak kelinchak jilmayib ko'ring jinda qaynonam tosh emas ikkingizga jon kerak qaynonam tosh emas ikkingizga jon kerak ikkingizga jon kerak qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona gapsiz qolsangiz yetti olam bayrog'i gapsiz qolsangiz yetti olam bayrog'i qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona qaynona jon qaynona kelin bo'lsin parvona gapsiz qolsangiz yetti olam bayrog'i gapsiz qolsangiz yetti olam